Assalomu alaykum, hoji akalar, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Hoji aka, bunaqangi baxt hammani ham boshiga qo'navermaydi. Rahmat, rahmat. Alloh ziyoda qilsin mana. Shu 3 kundan beri derazaga keldi, sayradi, sayradi, qanaqa qush ekan deb qarasam, shunday qilsam qo'limdan boshimga Boshqani boshiga qo'nmayapti. Qo'nmaydi. Hech kim oldiga kechasi ham o'zimda yotadi, ustimda yotadi, yelkamda yo qornimda yotadi. Qayerga borsam uchib ketmaydi, shu boshimdan boshqa yoqqa Gap bormaydi. yo'q, gap yo'q. Shu non pon bersam, suv pul bersam, nima bersam yeydi. Oshni guruchidan Kecha yeyapti. gaplashdik, siz Namangan, o'zim asli Tojikistonlikman, Namanganda yashayman, Ha, Namanganda dedingiz, a? Tojikistonda tug'ilganman, Namanganda yashayman. Ha. Yo'q, Alloh ziyoda qilsin, Alloh Alloh ziyoda qilsin Aytganingiz aka. kelsin. Qarang, bunaqangi qush hech kimni boshiga qo'nmaydi. Qarang mana. Buni chiqaramiz internetga mana, Xudo xohlasa. Ana. Buni qarang endi. Buni qarang. Buni qarang mana. Ey, gap yo'q. Gap yo'q. Bu narsani qarang endi. Buni Allohning mo'jizasi-da bu. Shunaqa, shunaqa, shunaqa. Boshingizda yuribdi 2 kundan beri. Yuribdi, hech kuni ketmaydi. Hech kimga bormaydi. Bironta qo'l uzatsa chig'irlaydi, unamaydi. Derazaga qo'yaman, haydaveray, o'lib qoladi desam, itarib yuborsam qaytib kirib, shunday keladi, boshimga qo'nadi. Hayron qoldim. Bunaqa bunaqa bo'lishini. Mashalloh. Mashalloh. Mana shu yuraman.